Endi Nasrulloh, marhamat. Nasrulloh gapirsin. Qani, shoirdan eshitaylik. Qisqacha takliflarimni aytmoqchi edim. O'zbek adabiyotini eng asl durdonalarini jahon tillariga tarjima qilishni uyushtirish kerak. Mani fikrim. Shuning uchun mana e'tirozlar bo'lyapti. Dunyoda chiqayotgan, bosilib chiqayotgan, nashrlarda chiqayotgan asarlarga e'tiroz bo'lyapti. Sababi ular nomutaxassis odamlar tomonidan tarjima qilinyapti. Buni O'zbekiston Yozuvchilar uyushmasi badiiy tarjima kengashi uyushtirish kerak. Tarjimonlarni, mutaxassislarni kerak bo'lsa moddiy, ma'naviy tomondan qo'llab-quvvatlab, o'zbek adabiyotini asl durdonalarini jahon tillariga tarjima qildirish kerak. Boshqacha jahonga chiqolmaymiz. Biza qachongacha kutamiz? Chetdan birov kelib bizani tarjima qilmaydi. "Ey, o'zbek emassan, dunyoga tanitay" demaydi. O'zimiz qilishimiz kerak. Ikkinchi taklifim shunchaki tarjima emas, shunchaki tarjima qilib qo'yish bilan nima emas. Xalqaro mukofotlarga o'zbek shoir yozuvchilarini tavsiya qilish kerak. Bizadan ham nimalar olsin mukofot. Nima uchun Nobel olmaymiz degan savol bo'lishi kerak baribir. Nobel olgan mamlakatlarni adabiyoti dunyoga chiqadi. Nobel olgandan keyin o'sha mamlakatga qiziqish boshlanadi, o'sha mamlakat shoir yozuvchilari dunyoga tarjima qilinadi. Nobelni siyosiy tomonlarini aytib, uni rad etib tashlashdan sal endi bu yetar endi, namuncha. Nobeldan ham boshqa Pulitzer, Booker, bir dunyo mukofotlar bor. Nobelga далеко. Va uchinchi taklifim Ogahiy mukofoti Pulitzerdan katta. Yo, tushunaman, Ogahiy mukofotiga biza dunyo yozuvchilari, dunyo tarjimonlariga beryapmiz. Bizaniki ham olsin, bizaniki ham xalqaro jahonda e'tirof etilsin. Uchinchi taklifim Herman Hesse mukofoti sovrindori Mirdali Akbarov olgan tarjimalar. Uchinchi taklifim Germaniyada shekilli. Uchinchi taklifim tarjima va muharrir birga ishlash kerak. Bizada mana hozir mana televideniyada ham mana aka aytdilar. Muharrir kerak, televideniyani ko'rib, uzr aka, savodsizlikdan yig'lab ko'rib o'tiraman-da. Muharrir kerak. Televideniyaga ham, nashrlarga ham loyihalar e'lon qilinadi, bir tarafga tortib ketishadi. Bunaqa emas. Tarjimonlar muharrirlarni chaqirib birga ishlash kerak. Nashr etilayotgan kitoblarni ahvolini ko'rsangiz juda achinarli. Ya'ni muharrir o'qimagan, muharrirlar kamligi, bor muharrirlar ham taklif etilmaydi. Muharrirlarni taklif etib birga ishlash kerak, boshqacha nimasi yo'q. To'rtinchi taklifim, bu gap aytildi, qo'llab-quvvatlayman. Badiiy tarjima klubini nimadir tashkil etib, master klasslar o'tkazilishi kerak, ko'proq, muntazam. Beshinchi taklifim, yoshlarni xalqaro safarlarga yuborish kerak. Dunyo, jahon mamlakatlariga yuborish kerak yoshlarni. Va oxirgi taklifim.